Assalomu alaykum, klientoi magazini Xushnoza. Assalomu alaykum, Xushnoza gruppasini klientlari. Qizlar, mana ochdik xontaxtalarni. Xontaxtaga kushodim, duxtara. Заказ kirigi ho, заказотон упаковка kiramondim. Hozir pochtaga burdim, esib. Заказ qilganlar заказlaringni hozir pochtaga olib borib topshiraman. Упаковка qilib qo'ydim. Bular наличиеda bor. Kimda заказlari bo'lsa, bemalol заказ qilishlari mumkin. Заказotон бошад, духтаро, bemalol заказ kirangiriton, наличие ba ҳаст. Доставка ҳамо bepul, духтаро. Доставкаlarimiz bepul, qizlar. Rossiya bo'ylab bitta ro'mol olsalari ham доставкаsini bepul qilib beryapmiz. Buni bizni klientlarimiz bilishadi. Yakta ro'mol bu ham medoniton, духтаро, доставка мо bepul. Заказо бошад, заказои ro'yxat гирифтосим, bemalol личкамо murojaat qilinoto mumkin. Libosо darkor бошад, mana magazinanda ҳаст.